Şu joru yılda 18-21 noyabr günleri şu özümüz Termiz şahri Alpomish kurash majmuasida O'zbekiston kubugi bo'lishi kutilmoqda. Hozirgi bo'layotgan musobaqa O'zbekiston kubugida viloyat saralash bosqichi bo'lib o'tyapti. Viloyat saralash bosqichida g'olib sovrindor bo'lgan dzyudochilar, dzyudochilarimiz 18-21 noyabrda bo'ladigan respublika bosqichiga yo'llanma olishadi. Ushbu musobaqada mana yosh dzyudochilar aniqlanyapti. Kutilmagan chempionlar aniqlanyapti. Bugungi viloyat musobaqasida 73 kg vaznda birinchi o'rinda oldim. Albatta, ustozlarim bergan ta'limi bilan hammasi yengil bo'ldi men uchun. Noyabr oyida bo'layotgan O'zbekiston kubogida ham shunday osonlik bilan raqiblarimni mag'lub qilib birinchi o'rinni olmoqchiman. Bugungi musobaqadan taassurotlarim juda ham yaxshi. Natijalar endi 2-o'rin bo'lib qoldi. Keyingi kelayotgan shu O'zbekiston kubogida xudo xolasa 1-o'rin olish niyatlarim bor. Kelajakda olimpiada chempionlari bo'lish niyatimiz bor.